Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz va YouTube kuzatuvchilari, Bodoning aziz obunachilari. Bugun sizlar bilan biz Bodoni birinchi zavodlaridan biriga kelganmiz, ya'ni Promzonada joylashgan juda ham ulkan zavodlarning biridamiz. Bu yerda biz yangi model elektrokarni ko'rgani keldik. Etishlari bo'yicha bu shumki detallari pachka holatda ekan, shumki detallar hozir test drive holatda ekan. Mashinani ko'rib o'zim to'g'risi hamyonbob va xalq bob ekan. Yosh katta otaxonlarimiz uchun shahar ichiga yurgan oddiy mashina ishlab chiqarishibdi. LED faralar qo'yilgan, nikel detallar ishlatilgan. Hozir biz to'liq obzorni olib boramiz. Videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib, kommentariyada o'z fikringizni bildiring. Mashina bizga yo'llagi bo'ladimi? Tezligi 55 km/soatda yurar ekan. Shahar uchun menimcha zo'r tezlik hisoblanadi. Fikrlaringizni izohda kutib qolaman va boshqalarga jo'natib qo'yib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingizdan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, saloniga ham o'tirib oldik. Saloniga chiqishingiz o'ziga yetarlicha komfort bor. Rullar gidravlik, avaninkasi, Damas avaninkasi turadigan joyda. Xo'p, Danli blizni, Danida yoqqanmizdi. Bu yerda podsvetka, zvezdniy tablo deymiz, men zvezdniy torpeda deymizmi? Ranglari 5 xilgacha o'zgaradi. Bu yerda stikorsimiz 3 xil: D, neytralka va zadniy xod. Zadniy xodga olganimizda, zadniy kameralargacha bor mana. Operatorimiz ketishyapti. Xo'p. Signallari, motorli signali. Tippada lyuklarimiz bor. Sveti va elektronli dima xoda ham mavjud. Mana ishlayapti. Eng asosiysini aytaman, qishki ob-havoga, ya'ni sovuq ob-havolarga pechkalari ham mavjud. Ruchnigimiz oyoqda, oyoqda bosib turib, ruchnigini tortib qo'yamiz, zilib ketmaydi. Xo'p, gazimiz o'ng tomonda. Mashina yaxshi stansiyasi, orqada 2 kishi, oldida 2 kishi, 4 kishini bemalol torta oladi. Tezligi esa 55. Shahar ichiga men o'ylashim bo'yicha zo'r tezlik hisoblanadi, 55 km/soat. Bu danli yo'llarga emas, faqat shahar uchun moslangan. Otaxonlarimizga olib berganimizda bog'cha, nevaralarni bog'chadan olib kelgani, masjidlarga chiqqani, choyxonalarga chiqqani juda ham zo'r model hisoblanadi. Elektron devorlarning yonishlarini bitta ko'ringlar mana. Bu suv ham sepadi, suvlar hali quyilmagan. Pedallar svet almashishi menga yoqdi lekin. Nimalari, deflektorlari bu yerdan 38 gradusgacha isitish imkoniyati bor, pechkasi mavjud. Mesorobga o'ynaylamiz. Mesorobga. Xo'p. Bluetooth magnetofon, hamma qulayligi bor. Mashinani xarid qilmoqchi bo'lganlar pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib turib, bemalol savdolarni qilsalar bo'ladi. Narxi esa atigina $3000 kutilyapti mashinamizni. Xudo xolasa 4-5 kun uzog'i bilan 1 haftada mashinamiz tayyor holatga keladi. Shunga ishlarni ham qilib boryapmiz. Mashinani prosta xarid qilib minas xolos. Hurmatli obunachilar, hozir biz zavodning painting bo'ladamiz, ya'ni o'sha kraska sepish bo'limida. Bu yerda ko'rishingizlar mumkin, motorlarimizni ramalari, bo'yash jarayoni hozir quritish jarayonida. Kraska seximizning ichi esa mana shunday ko'rinishda. Bu yerda pechka, hozirgi sizlarga ko'rsatgan obzordagi mashinamiz kraskalari esa mana shu sexdan chiqadi. Ko'rishingizlar mumkin, ramalari ham o'zimizda tayyorlangan, ishlar, zazorlari iloji boricha joyiga kirgizilgan holatda. Buni xohlagan ranglaringizni zakaz bersalar, ko'kmi, pushtimi, qorami, liboy rangi sepish imkoniyati mavjud. Sepilib turib, pechga kirib ketadi. Pechkadan chiqqan holatda tashqari quritish joyiga qo'yib, o'shda quritishlarni olib boramiz. Mashinamiz to'liq obzori, ya'ni 1 haftada tayyor bo'lgandan keyin chiqadi. Mashinani xarid qilmoqchi bo'lganlar, ya'ni ro'zg'orga, oilaga bitta olib qo'yaman deganlar, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol xarid qilsalar bo'laveradi. Narxi o'sha aytganimizdek $3000. $3000ga oqlaydimi? Fikrlaringni kommentariyada yozib qoldiringlar. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kommentariy qoldirish esingizdan chiqmasin. Bodo'zga podpisatsiya bo'linglar, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Hammaga rahmat.